Assalomu alaykum hammaga. Biz Toshkent shahri Chirchiqdan kuzatib boruvchi obunachimiz. Mashinasini olib kelgan ekanlar. Cruise control tizimini o'rnatib berdik. Aksiyamizga tushgan cruise control bilasizlar. Mana shu uzoqdan ko'rinishi. O'zini rulda multimedia bo'lmaydi. Ha bunda esa hozir ko'rinishida bor mana aka. Juda ham zo'r chiqdi hamma ishlari. Mashinani o'toldiramiz. Tabloga yaxshilab ahamiyat qilib turamiz. Soat chiqib turibdi, 2 marta bossak gradus chiqadi. Keyin zo'r tomoni zadniga olsak, tabloda error bo'ladi. Hammasi programma orqali o'sha cruise controlda ichiga kirib ketadi. O'ng tomonimizda boshlaymiz, mana balon qiladi. Pas qiladi. O'tkazar, qaytarar, telefon ko'tarar, bezov qilar, papkadan papkaga oladi, fleshkaga. Yaxshilab ahamiyat qilib turamiz, knopkamiz original bo'ladi. Hozir original mana shu bilan bosilishlari ham zo'r, garantiyasi ham bor ekan mana. Chap tomon cruise control tizimida ishlaydi. Tabloga yaxshilab ahamiyat qilib turamiz. 40 tezlikdan oshgandan keyin ishga tushirsa bo'ladi. Mavodo 70 ga qo'yib, pastga bitta bossak oq kontrolimiz yashil bo'ladi. YouTube kanalimiz ko'p reklama qilib qo'yganmiz ishlashlarini pastga bossak bemalol ishlayveradi. Xo'p, keyin bu mashinamizga yana o'rnatilgan narsa programmalar hamma narsalari ichida bo'lgan, shu tomonlari juda ham yaxshi. Keyin yana birikta kamchiliklar bor, o'sha kamchiliklarni ham qilib berganmiz. YouTube kanalimizga obuna olib qo'yinglar. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'layotgan bo'lsa, bemalol kelaversangiz bo'ladi. Adresimiz Toshkent shahri, Sergeli 6, Korzinka orqasi mana bu Korzinka. Mashinaga kirib kelasizlar, ikkinchi boksda ishlaymiz. Kanalimizga obuna olib qo'yinglar. Hali yangiliklar juda ham ko'p. Sizlardan bitta shu yordam deydimi, qanaqa deydi, shuning uchun kanalimizga shuni obuna olib qo'ysalar, tagiga podpiska degan joyga podpiska bosib qo'ysalar, bizga juda ham yordam qilgan bo'lasizlar. E'tibor uchun hammaga rahmat. Aksiya tugashiga hali 31 avgust kuni tugashi kerak edi. Ko'p obunachilarimiz aytishi bo'yicha uspek qilmay qoldik deganlarga aksiyani ozroq cho'zganmiz, shoshilib qolamiz, knopkalarimiz qonakam. E'tibor uchun hammaga rahmat.